Бүгінгі күнді автомобиль транспорты соқасы ва такси қызматы юкларны ва юлаушыларны бір манзылдан икінчі манзылге елтішті узоғымызны якын, оғырымызны еңгіл қылучы мұхым воситаге айланген. Мамлекетімізді транспорт соқасыдагі қызматларны рважлантырыш, юлаушылар үчін мұнасып шарт шароид яратыш ва бұл соқады фаулет юртучы тадбіркорларны қорлап қуатлаш, давлат іштимой иқтисоди сиясатының устувор юнашлардан бірі хисопланады. Кейінгі жылдарда республикамызда транспорт қызметтерін көрсетуде автомобиль транспорты фаулиетін яхшылаш мақсадыда соғада бір қатар ислоқатлар амалға оширылды. Автомобиль транспорты қызметтері базарда рақобат мұхитын шекілдендіріш ва автотранспорт қызметтерін көрсетуші субъектлерінің хар бірге тең шарайыт яратып беріш мақсадыда амалға оширылыотган ислоқатлар туфайли ушбу қызметтен деярли барча худудлар аҳолиси хам баҳраманд бўлмоқда. Тегишли қарорлар билан енгил автотранспортда такси хизматини кўрсатиш яке тартибдаги тадбиркорлик фаолият турлари рўйхатига киритилди. Натижада енгил автомобили бор бўлган фуқаролар учун қонуний меҳнат фаолиятини юритиш имкони яратилиб, кўплаб инсонларнинг бандлиги таъминланди. Энг муҳими юридик шахс ташкил қилган ҳолда автомобилда юловчи ташиш фаолияти вақт ўтган сайин ривожланиб, соҳада рақобат кучаймоқда. Ва натижада ko'rsatilayotgan xizmatlar sifati yaxshilanib, tannarxi arzonlashmoqda. Nukus shahrida aholiga taksi xizmatlarini ko'rsatuvchi tadbirkorlik subyektlarining soni endilikda yana bittaga ko'paydi. Joriy yilning 21-iyun kuni yangidan ish faoliyatini boshlagan Qoraqalpog'im taksi mas'uliyati cheklangan jamiyatining rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ochilish marosimida mehmonlar, shu sohada faoliyat yurituvchi tadbirkorlar, mazkur jamiyat rahbariyati va xodimlari ishtirok etishdi. Tadbirda so'z olganlar tomonidan aholi soni ko'p bo'lgan bu kabi shaharlarda taksi xizmatining ahamiyati, aholi va yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlar Mamlakatimizda bu soha rivoji yo'lida belgilangan muhim vazifalar haqida fikr-mulohazalar bildirildi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari Qoraqalpog'im taksi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbariyati va xodimlarini ochilish marosimi bilan tabriklab, ish faoliyatida muvaffaqiyatlar yor bo'lishiga tilakdosh bo'lishdi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, Qoraqalpog'im taksi mas'uliyati cheklangan jamiyati shu yilning 29-mart kunidan e'tiboran tegishli tartibda ro'yxatdan o'tkazilib, taksi xizmati faoliyatini boshladi. Mazkur tadbirkorlik subyektining manzili Nukus shahri Do'stlik mahallasi, Berdaq ko'chasi 134-uyda joylashgan. Qoraqalpog'im taksi mas'uliyati cheklangan jamiyat xodimlari barcha turdagi zaruriy vositalarga ega bo'lib, yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida zamonaviy shart-sharoitlar bilan ta'minlangan. Tadbirkorlik subyekti band bo'lmagan aholini, ayniqsa yoshlarni ish bilan ta'minlashga harakat qilyapti. Xususan bugungi kunda jamiyatda 9 nafar xodim faoliyat yuritib, aholiga sifatli xizmat ko'rsatyapti. Nukus shahri respublikamizdagi eng ko'p aholi istiqomat qiladigan shaharlardan biri hisoblanadi. Shahar ayniqsa viloyatlar va tumanlardan kelgan talabalar hisobiga o'qish davrida yanada gavjumlashadi. Shu sababli shaharda aholiga taksi xizmatlarini ko'rsatuvchi tashkilotlar ham ko'p. Qoraqalpog'im taksi brendi ostida ish boshlagan yangi taksi kompaniyasi ham kelgusida faoliyat ko'lamini kengaytirish orqali aholiga sifatli, tezkor va hamyonbop xizmatlar ko'rsatishni maqsad qilgan. Zamonaviy hayotimizni yengil avtomobillarsiz tasavvur qilish qiyin. Sifatli taksi xizmatlari yo'lovchilarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilishda beqiyos dastyor hisoblanadi. Fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizni yangi ish boshlagan Qoraqalpog'im taksi kompaniyasining xizmatlaridan foydalanishga chaqirib qolamiz. Bu taksida ashimizdagi maqsad xalqqa yaxshi xizmat ko'rsatish. Birinchidan yo'lovchilar uchun aksiyalarimiz bor. Har bir chaqiruv uchun 2% keshbek olasiz. Ikkinchisi 6 oy davomida eng ko'p chaqiruv qilgan 10 odamga 10 dona Android smartfonlari sovg'a etiladi. Uchinchisi 1 yil davomida eng ko'p chaqiruv qilgan 2 odamga iPhone 15 Pro Max sovg'a etiladi. Ham 4-uchinchisi kompaniyamiz tarafidan yil davomida bir sirli sovg'amiz inom etamizda. Кинен айдаушылар үшін акция, бірінші басқыш, 2 ай давамында 150 бұйыртпаға толтырған бәрші айдаушыларға толық бір заправка метан жаналықсын бейпіл құйып береміз. Екінші басқыш, 2 ай давамында 500 бұйыртпаға толтырған бәрші айдаушыларға бір мәртелік май алмастыру қызметі бейпіл көрсетіледі. Үшінші басқыш, 3 ай давамында
2700 бүйртпаға толтырған бәрші айдаушыларға автомобилі үшін жаңа 4 баллон сауа етіледі. Хәм 4-ші компаниямыз тарапынан жыл дауамында оғана бір сырлы сауамыз әнәм етіледі. Kambag'al bo'lib tug'ilish ayb emas, ammo kambag'al bo'lib dunyodan o'tish ayb degan edi donolardan biri. Bu masalada faqat moddiyatni tushunish joiz emas, chunki dunyoda moddiyatdan da ustunroq turadigan tushunchalar bisyor. Shulardan biri kuchli ma'naviyat, aqlu zakovatdir. Tasavvur qilingki, siz kuchli IQ ko'rsatkichiga ega va shunga plus ravishda ma'naviyati boy shaxssiz, biroq hashamatni yoqtirmaysiz. Qaysiki davrada sizni oddiy kiyimingiz, jo'ngina poyabzalingiz uchun odamlar unchalik xushlamadi. Chunki u yerdagi hammaning egnida qaysidir brend firmaning kiyimi va qimmatbaho soat. Lekin ular sizni o'sha brendning egasi ekanligingizni bilishmaydi. Bilishganida esa sizga nisbatan soxta takarruflar boshlanadi. Ha, fojiamiz esa bizning mana shunday ko'rgan narsamizga, guvohi bo'lgan vaziyatimizga bir tomonlama yondashuvimizda. Chinakam aql va farosat egasida esa vaziyatni to'g'ri baholash, moddiyat va ma'naviyatni balansda ushlab turish degan ko'nikmalar bo'ladi. Ma'naviyat, ilmu ma'rifat esa insonga ham ichki ham tashqi jihatdan zeb bera oladigan, so'zingizni o'tkir, dastingizni uzun qila oladigan keng tushuncha. Shu sabab ham bugun davlatimiz rahbari ma'naviyat, ilm olish, kitobxonlik degan so'zlarga alohida urg'u berib, bu yo'nalishda qator islohotlar amalga oshirmoqda. Yaqindagina Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyatining ijodiy jamoasi Amudaryo tumanining 2-sektori hududidagi 4-chi sonli maktabga tashrif buyurdi. Tashrif gazeta tahririyatining bilimli va ma'naviyatli yoshlar bilan 3-chi Renessans sari nomli grant loyihasi doirasida tashkil etildi. Ma'naviyat kuni munosabati bilan bo'lib o'tgan davra suhbatida maktab pedagoglari, yuqori sinf o'quvchilari, maktab xodimlari, tumanimizning qalami o'tkir shoiri Odil Shomurodov, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi muxbirlari Mahmud Shomurodov, Shohzod Qurbonboyev hamda ijodkor Aziza Madrahimbalar ishtirok etdilar. Davra suhbatini maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Jayxun Avezov kirish so'zi bilan ochib berdi. U o'z so'zida bugungi globallashuv davrida IT va axborot texnologiyalarining yoshlar hayotida tutgan o'rni, ulardan to'g'ri foydalanish, ma'naviyatli insonning fazilatlari haqida gapirib o'tdi. Shundan keyin loyiha koordinatori Aziza Madrahimova so'zga chiqib, grant loyihasi maqsad va vazifalari, kutilayotgan natijalar va eng asosiysi ma'naviyat degan tushunchaga keyin urg'u berdi. Kelgan mehmonlarni davra qatnashchilariga tanishtirib o'tdi. Davra suhbati davomida shoir Odil Shomurodov o'zining yoshlik shijoati, insoniy tuyg'ular tarannum etilgan she'rlardan namunalar o'qidi. Tinglovchilar ijod namunalarini qarsaklar bilan olqishladi. Gazeta muxbiri Shohzod Qurbonboyev esa ma'naviy immunitet nima ekanligi, uni qanday boyitish mumkinligi va jadid bobolarimizning xalqni ma'rifatli qilish yo'lida chekkan zahmatlari to'g'risida ta'sirli fikrlarini bildirdi va davra ishtirokchilarining fikrlari bilan qiziqdi. Zamonaviy fikrlash hamda zamonaviy odam qanday bo'lish haqidagi savolga maktabning 11 sinf o'quvchisi Mahfuza O'rinboyeva o'z hayoti misolida javob berdi. Ha, ma'naviyatga ilmni uyg'unlashtira olgan yoshlargina 3-chi renessansni barpo eta oladi. Har qanday davrani boshqara oladi. Biz muntazam o'tkazib borayotgan ma'naviyat va kitobxonlik targ'iboti tadbirlari ham shunisi bilan ahamiyatli. Zero tadbirda qatnashganlarni loqal 4-tasining boshida lampochka yonsa, ma'naviy dunyoqarashi ijobiy tomonga o'zgarsa, shevamiz bilan aytganda kalishing to'zganiga achinmaysan kishi. Mana bugun Amudaryo tumani 4-chi sonli maktabimizda grant loyihasi doirasida Taraqqiyot ko'zgusi jurnalist xodimlari kelib, davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbatida maktabimiz xodimlari, o'qituvchilari, o'quvchilari davra suhbati o'tkazildi. Jurnalistlar kelib, o'quvchilarimizga, o'qituvchilarimizga ya'ni ma'naviy oziq oladigan she'rlar o'qib berdi. Davra suhbatida yaxshi o'tdi, savol-javoblar bo'ldi. Bizning maktabimizda ma'naviy ma'rifiy ishlar yo'lga qo'yilgan, o'quvchilari yo'lga qo'yilgan, o'quvchilarimiz fan olimpiadalarida faxrli o'rinlarni olib kelmoqda. O'qituvchilarimiz esa ya'ni chet tili sertifikatini va milliy sertifikatlarni olib kelmoqda. Shunday ma'naviy ma'rifiy
tadbirlar, davra suhbatlari o'quvchilarga ko'proq ma'naviy oziq bermoqda. Ayni kunlarda tumanimizda g'allani nesnobud qilmay o'rib yig'ib olish ishlari qizg'in davom etayotgan pallada dalalar somondan peshma-pesh tozalanib, shudgor qilinib, takroriy ekinlarni ekish tadbirlari ham boshlab yuborildi. Takroriy ekinlarni ekish nafaqat bozorlarimizni oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldiradi, balki ishsiz aholining mavsumiy bandligi ta'minlanishida ham muhim omil sanaladi. Mavsum davomida ekilgan sabzavot, poliz, dukkakli hamda chorva mollari uchun ozuqa ekinlari kuzgi hosil davrida bozorlarimiz to'kin-sochinligi va chorvaga ixtisoslashgan fermer xo'jaliklarida mo'l yem xashak g'amlanishida muhim vosita bo'ladi. Donishmand xalqimiz azaldan qish g'amini yozda ko'r deb bekorga aytishmagan. Bugun serquyosh zaminimizning har qarichi yerdan samarali foydalanish orqali qish payti va keyingi hosil pishib yetilgunga qadar xonadonlarimizdagi farovonlikka, bozorlarda narx-navo barqaror saqlanishiga erishamiz. Zero takroriy ekinlarni ekishning afzalligi ham yil davomida xalqimiz dasturxoniga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini uzluksiz yetkazib berishdan iborat. Amudaryo tumanida o'ziga xos dehqonchilik maktabiga ega bo'lgan namunali ovul mahallalar ko'p. Ana shunday mehnatkash dehqonlar, umrishkor fermerlar istiqomat qiluvchi manzillardan biri shubhasiz Ayoqchi mahallasi hisoblanadi. Joriy yilning 19-iyun kuni Ayoqchi mahallasi hududidagi Sherali Avezov fermer xo'jaligiga qarashli bo'lgan dala maydonlarida takroriy ekinlar ekish mavzusida seminar tashkil qilindi. Tadbirda O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisining birinchi o'rinbosari Shuhrat Teshayev, Qoraqalpog'iston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Ilhom Yunusov, tuman hokimining o'rinbosarlari, tijorat banklarining tuman bo'limi rahbarlari, hududiy agronomlar va sohaga mas'ul mutaxassislar ishtirok etishdi. Mutaxassislar tomonidan seminar ishtirokchilari fermer va dehqonlarga takroriy ekinlarning ahamiyati va g'alladan keyin bo'shagan hosildor dalalar daromad manbai ekanligi to'g'risida fikr-mulohazalar bildirilib, sifatli hosil yetishtirishga oid zarur tavsiyalar berildi. Shuningdek, mutasaddilar tomonidan mamlakatimizda xalq farovonligi yo'lida qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar, soha rivoji yo'lida qabul qilingan qonuniy hujjatlarning mazmun-mohiyati, aholi bandligini ta'minlash maqsadida berilayotgan imkoniyatlar haqida alohida batafsil ma'lumotlar berildi. Tijorat banklari tarafidan aholiga mineral o'g'it, ko'chat va urug' xarid qilish uchun 5 million so'mgacha 18 oy muddatga berilayotgan kredit mablag'lari dehqonlarimizning kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shishi shubhasiz. Mana shu prezidentimizga rahmat. Ayoqcha mahallada yashayman. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga rahmat. Yoshlar daftarida, ayollar daftaridagilarga shunday imkoniyat, imtiyoz berib turdi. Mingdan-ming ta'zim qilaman. Mana shu prezidentimizga ham rahmat, hokimiyatlarimizga ham rahmat, hokim bobomizga. Kelaversa, fermerimiz Kamiljog'a va unga ham rahmat. Mana yerlarni shunday turib beryapti, ekipam beryapti. O'g'itini ham beryapti, suvini ham net beraman dedi. Mingdan-ming ta'zim qilaman. Rahmat. 20 sotikdan yer beryapti. Ne ekyapmiz? Sebze. Hem de yine şundan daromadımız güçlü bo'layapti. Xo'jalikimizga bir payda bo'layapti. Bu hüküm neden hakimiyetten hem prezidentimizden hem minnettarımız. 2024 yıl g'alla hosili uchun 22 gektar buğday ekkandik. Buğday rejalarimizni shartnoma rejalarimizni ortiq bilan bajardik. Xudo xolasa endi buğdaydan bo'shagan dala maydonlarga takroriy ekin ekamiz. Shundan 14 gektarga takroriy ekin ekamiz. 8 gektarini mahallamizdagi ishsiz yoshlarga, daftardagi yoshlarga bo'lib beramiz, surib tayyorlab beramiz. Qolganiga o'zlarimiz mash yegamiz. Xudo xolasa xalqning oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyojini qondirish masalasida to'liq bozorimiz to'kin-sochin bo'lish uchun ko'proq ekib, ko'proq hosil olishga harakat etamiz. Bugungi kunda temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarida ro'yxatda turgan ehtiyojmand oilalarni yanada qo'llab-quvvatlash va ularning bandligini ta'minlash maqsadida g'alladan bo'shagan ekin maydonlardan 20 sotixdan yer ajratib berilyapti.
Dehqonlarga qulay tarafi shundaki, dalalar fermerlar tomonidan somondan tozalanib va shudgor qilinib, ekishga tayyor holatda topshirilmoqda. Qolaversa, fermerlarimiz ekinlarni suv bilan uzluksiz ta'minlashga ko'maklashishni ham o'z zimmalariga olishgan. Endi yer egalari mo'l hosil olish uchun javlon urib mehnat qilishsalar bas. Ayoqchi mahallasida istiqomat qiluvchi dehqon va fermerlar ertaki ekin va g'alladan bo'shagan dalalarga sabzi va mosh ekish orqali mo'l hosil yetishtirib, yuqori daromad olishni maqsad qilishgan. Mirishkor fermerlarimiz va dehqonlarimiz sabzi ekilgan dalalarning har gektaridan 40 sentnergacha hosil olish harakatida yozning issiq kunlariga qaramay halol mehnat qilishyapti. Seminar yakunda tumanimizga tashrif buyurgan mehmonlar ekin dalalarda mehnat qilayotgan dehqonlarimizga hurmatini aytib, hosil barakasiga tilakdosh bo'lishdi. Men Rajab Chapaq fermer xo'jaligi raisi, bu yil 2024 yillik hosil uchun kuzgi bug'doy egib, shu 6 gektar bug'doyning o'rniga takroriy egin 60% takroriy egin egamiz. Shundan 4 gektar takror egin bo'lib, 1 gektarni xalqqa, yoshlarga berib, qolganiga sabzi ekamiz. Bu yilgi takror egindan bozor mahsulotini to'ldiramiz deb va'da beramiz.